Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Snake with bugun videomiz do'stlar. Mana 91 kishi 91% odam 5 podpiska ko'ryaptigan. Podpiska bilan 86 kishi. Xo'sh, buni o'chirib turamiz. Yana narsani ko'rsataman. Reytingim 5000 ta prosmotrga pastga qulabdi. Ko'ryapsizlar? Mana vreme prosmotra ham 226 taga pasayibdi. Patta ham juda pas. Panel upravleniye kirib hozir ko'rsataman. Mana bu haterlarimizdan bittasi Ali Rizo Igra. Xo'sh, biz yana nimani ko'rsataylik? Mana u ham посмотреть зрители 1000 ta shunaqa 3000 taga pasayibdi. 12 ta podpiska zo'rqa balandlabdi. O'zlarda ko'p ko'radigan qizlar shunaqa 43 yoshlilar shunaqalar ko'radi. 25-34 yoshlilar shunaqalar ko'radi ekan. Mana muncha foiz 64% O'zbekiston, 16% Rossiya, 2% 1% Qozog'iston, Qirg'iziya, Filippin. Mayli do'stlar, video qolmasa o'sha podpiskalarni bosib qo'yinglar.